Botdi, yomon botdi, oshqozonga 50 gramm yomon botdi, botdi, botdi. Nima deyapti? Aroq sotadiganlar nasiyaga bermayapti. Nima bo'lyapti? Бич. O'zingsan бич, sassiq ayiq. Eng mazza qilib o'tiradigan joyda anqillab o'tirasan зато. Mavi бич. Botdi, botdi, mana nima deyapti? Ah, quralay, yana quralay. Ukajonim, hadingdan men бич mi, sen бич mi? Mashinangni ahvolini qara. Senga zo'r maslahat bor. Meni pulim o'ta ko'p. Tishtorasini ko'ryapsanmi? U butsang, shu ham g'ajiydi. Senga bitta maslahat. Mana 5000 da Yangi Qo'rg'onda, Chirkiyda, yo'lni bo'yida Kardinal car wash мойка ochilgan. Zamonaviy, любой holatga javob beradi. O'sha yerda yuvdirib olasan. Sal бич qiyofasidan qochgin. Tushundingmi? Ukajonim, mabodo agar yana бич qiyofasiga qaytib, mashinani shunchalik xo'rlasang, yonimga kelasan. Точка mni ko'rding a? Точка m har doim ishlaydi. 5000 beraman. Kardinal car wash ga borib, yengil yuvib olaverasan. Bo'ptimi, uka? Kardinal car wash eng zo'ri. Joning sog' bo'lsin. Hidim qalay ekan? Yo'qsan. Quralay, ko'zi quralay.